avtomobilingizni elektr tokiga ulab qo'yasizda batareyasi tiklangach yana haydab ketaverasiz amerikada bu ko'plab odamlar uchun tabiiy holga aylangan yaqinda biz nyu york shahrida o'tgan avtoshouda bo'ldik bagiga benzin emas vodorod solingan mana bu toyota avtomobili moddani elektr tokiga o'giradi Tek yuradi tezligi zo'r eng muhimi havoga zararli gazlar chiqarmaydivodorod electric... elektr tokida ishlaydigan avtomobillarning kelajagi chunki ular nihoyatda qulay ishlash uslubiga kelsak vodorod havodagi kislorod bilan aralashganida suvga aylanadi va bug'lanib chiqib ketadi zararli gazlar yo'q bu qorishma natijasida elektr toki ishlab chiqariladi bugun gibrid va elektr mashinalarga qiziqish juda katta ford faqat elektr tokida yuradigan ford fokus yaratdi chevrolet esa tabiatga zarari oz voltni ko'z ko'z qilmoqda bir soat ichida ikki yuz kilometrdan ko'proq masofani bosib o'tishi mumkin bmw kabi lyuks mashinalar ishlab chiqaradigan kompaniyalar ham elektr avtomobillarini sinovdan o'tkazmoqda Media... sanoat xodimlari va jurnalistlar bir xatoga yo'l qo'yadi nissan kompaniyasi lif rusumidagi avtomashinasini chevrolet voltni chiqara boshlaganida odamlar benzinda yuradigan avtomobillarni tashlaydiyu elektr tokida yuradiganlarga o'tadi deb o'ylagan edi hamma lekin bu sekin jarayon dunyo bo'ylab yiliga oltmish millionta avtomobil ishlab chiqariladi ulardan 1 millioni muqobil yonilg'iga yuradi ammo 2013 yilda gibrid va elektr mashinalari ikki baravar ko'paydi Avtomobil avtomobilsozlar elektr mashinalardan hech qanday foyda olmaydi chunki batareyalar texnologiyasi qimmat masalan tesla batareyasi 50 ming dollar turadi avtomobil narxining yarmi ammo zavodlar bunday mashinalarni ishlab chiqarishda davom etadi chunki sanoat kelajagi shunga bog'liq kelajak kaliti gibrid texnologiyalarda shu sababdan Tesla ga o'xshagan faqat elektr tokida ishlaydigan mashinadan ko'ra bmw i2 yoki bmw i8 afzalroq axir ular nafaqat tokda balki benzinda ham ishlaydi kelajakda shu texnologiyani rivojlantirish ma'qul shunda 1 litr benzinda 21 kilometrgacha yo'l bosasiz bu juda yaxshi ko'rsatkich chunki zaruratga qarab elektr tokidan ham foydalana olasiz eng qiyini uzoqqa yetadigan arzon batareyalar ishlab chiqarish bu masala hal etilsa millionlab odamlar benzin emas muqobil yonilg'ida ishlaydigan avtomobillarga o'tib olishi shubhasiz